bizda px k ko'p had berilgan uchinchi darajali to'rtta haddan iborat minus uch ik kub minus to'rt k kvadrat plyus o'n k minus yetti ko'rinishida ko'p had berilgan va biz mana shu ko'p hadni deylik x minus ikkiga bo'lmoqchimiz x minus ikkiga bo'lib qoldiq topmoqchimiz qoldiq r harfi bilan belgilayman uni qoldiq topamiz ba'zi adabiyotlarda r harfidan foydalaniladi chunki bu ingliz tilidagi remainder so'zining bosh harfi ya'ni qoldiq degan ma'noni bildiradi ana shuning uchun r harfidan foydalaniladi ba'zida demak bizga hozir bo'linma kerak emas to'liqsiz bo'lsa ham bo'linma kerak emas faqat qoldiq kerak shuning uchun biz shunchaki teoremadan foydalanamiz avvalgi darsda tanishib o'tgan teoremamizdan unga ko'ra agar biz mana shu px ko'p hadimizni deylik x minus a ga bo'layotgan bo'lsak unda ya'ni natijada qoldiq nimaga teng bo'ladi qoldiq bizda ya'ni mana r r teng bo'ladi p qavsning ichida a ga mana bu yerda teng qilib qo'yamiz bu yerdagi a nima bu yerdagi a mana bu yerdagi a hisoblanadi shunga ko'ra endi biz qoldiqni topamiz r teng ya'ni qoldiq teng ekan bizda Mana p mana bu ko'p had haqida gap ketyapti shu ko'p hadning x'larining o'rniga biz 2 ni qo'yib chiqamiz nima uchun 2 ni qo'yamiz chunki mana bu x minus a ko'rinishdagi ifodada a ning o'rnida mana 2 turibdi shuning uchun 2 larni mana bu x larning o'rniga qo'yib chiqamiz va hisoblaymiz teng minus uch ko'paytirilgan ning kubi minus to'rt ko'paytirilgan ning kvadrati plyus 10 ko'paytirilgan 2 va minus 7. endi buni hisoblasak mana teng davom ettiramiz mana bu yerdan 2 ning kubi 8, minus 3 ga ko'paytirganimizda minus 24 hosil bo'ladi 2 ning kvadrati 4, 4 ga ko'paytirganimizda minus 16 hosil bo'ladi plyus 10 ko'paytirilgan 2 20 va minus 7. bundan endi minus yigirma tort, minus o'n jami minus qirq bo'ladi minus 20 ni qo'shganimizda minus yigirma va ni ayirsak minus yigirma hosil bo'ladi bu yerda endi mana shu minus yigirma nima hisoblanadi qoldiq hisoblanadi qaysi qoldiq mana bu ko'p hadni x minus ga bo'lganimizdagi qoldiq minus yigirma yettiga teng ekan yana qaytaraman avvalgi darsda ham aytib o'tgan edik bizdan faqat qoldiq so'ralgani uchungina mana shu teoremadan foydalandik va bu teorema bizga ancha qo'l keladi chunki kam joy egallaydi va kam vaqt sarflaymiz ko'pgina hisob kitoblarni amalga oshirmaymiz lekin agar biz mana shu teoremadan bexabar bo'lganimizda nima qilishimiz kerak edi algebraik bo'lish yoki burchakli mana bunday ustunli ko'rinishda bo'lishimiz kerak edi u quyidagicha edi yodingizga solaman p x ni biz bo'lishimiz kerak edi mana bu x minus ga umumiy holatda x minus a ga bo'lishimiz kerak edi va natijada mana bu yerda deylik qu x bo'linma hosil bo'lar edi va mana bu yerda juda ko'pgina endi ko'p xadning o'ziga qarab bu ko'pgina deganimiz ham nisbiy tushuncha bir nechta amallarni bajarganimizdan so'ng eng oxirida qoldiqni topar edik bu qoldig'imiz shunda minus yigirma yettiga teng bo'lar edi mana shuncha hisob kitoblarni va algebraik amallarni bajarmasdan biz shu teoremaning o'zidan shunchaki arifmetik usulda qoldiqni topdik